Assalomu alaykum aziz obunachilar. Siz uchun Jetur Dashing 1.6 dvigatelini boshlang'ich 10% ligini hisoblab beraman. Mashinaning narxi hozirda aprel oyida 389,120,000 so'm. Xo'p. Ana endi boshlang'ich 10% buni taxminan 38,000,000 bo'ladi, to'g'rimi? 38-39 bo'ldi. Undan tashqari sug'urta bor bilsalaringiz. 50-55 million atrofida opshi to'lov sug'urtasi bilan birga boshlang'ich sug'urta birga 50-55 million olib kelasizlar. Boshlang'ich to'lov bilan mashinani xarid qilib ketasizlar. Oyma-oy to'lovlarini ham aytib o'taman. Oyma-oy 1.6siga 10,900,000 chiqadi. 1.5i 345 millionligiga 9,700,000 atrofida chiqadi. Bu mashinani komplektatsiyalarini ko'p kishi biladi. Bu mashina o'zi yuradi, o'zi to'xtaydi, palazadan chiqmaydi. Saloniga kelsak, skorost rechag nima deyapti? Skorost qo'lda bo'ladi. Rolls-Royce'nikiday. Abduv podogrev sidenya, gradusniklari ana yerda ko'rsatiladi. Polni havoni gradusini. Xo'p. Pamet sidenya bor, xolodilnik, беспроводной зарядник, слепой зона. Kerakli narsa to'g'risi. Xo'sh, besklyuchovoy dostup o'zimizni O'zbekiston uchun ishlab chiqarilgan. Xo'p. Bagaj qismiga kelsak, elektroprivod. Bagajini nimasini yo'qtiraman, to'g'risi bu mashinaning bagaji xohlasangiz bolalaringizning bo'yi bir xil payt yetmaydi-ku, to'g'rimi? Past bo'lsa agar 50%gacha tushirib bo'ladi buni bagajini. 50%gacha ochadi, keyin avtomatikki bostalaringiz yopadi o'zi. Bagaj sig'imi zo'r. Hozirda shu oyda 13 millionlik cashback amal qilyapti. Bugun aprel oyi bo'lsa agar, aprel oyida xudo xolosa kelsalaringiz shunaqa imkoniyatlardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Bu mashinani diskalari zavoddan 20 keladi. Bilasizlar, 20 diska balon qimmat turadi. Bu diskani topshirib, buni joyiga 2 ta 18 diska balon qo'ysa bo'ladi nomadikorga. Buni narxiga 1.6 200 ta otkichi 540 gradus kamera. Pastida ham kamera bor. Bu mashina yangi 2024 yil chiqqan modellardan biri bo'ladi. Bu mashina to'g'risi xalqqa tanilgan. Bilsalaringiz, ko'p kishi, blogerlarimiz ko'pisi bu mashinadan minadi. Masalan, Hamida Jurayeva, Hikmatullayev, mana Massa, Qurbonova aktrisa ham minadi shu mashinadan. Bu mashinani ko'p o'zimizni blogerlar minadi. Xudo xohlasa Jetur Buxoro avtosalonimiga tashrif buyursalaringiz, ishlaringizni tezda chiroyli qilib bajarib, chiroyli qilib hisob-kitob qilib beraman. Mirshod Nyonga keldim deyishni unutmanglar. Aytgancha, podpisatsiya qilib qo'yinglar, mani yitirmasligingizlar uchun. Bomba yangiliklar mana kanalimda bo'ladi, xudo xohlasa. Like bosishni unutmanglar. Hammalaringizni Jetur avtosalonida kutib qolaman. Charchamanglar, kuninglar xayrli o'tsin.